Assalomu alaykum, hurmatli prezident, hurmatli yoshlar, hurmatli tadbirkor fermerlar. Men o'tgan videolarimda, o'tgan murojaatlarimda Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani hokimi Erkin Alimovni xalqqa va tadbirkorlarga va fermerlarga qilib kelayotgan qilmishlari haqida aytib bergandim. Va shu boradaki o'tgan videolarimda aytgandimki, faktlari bilan keltirib beraman deb murojaatnoma qoldirgandim. Mana aka faktlari bilan keltiraman. Birinchi sabablari xalqdan uzr so'ragan. Nima uchun uzr so'ragan? Agar aybi bo'lmagan odam uzr so'ramaydi. Aybi bor ekan uzr so'rayapti. Bu bir. Ikkinchidan keyin jurnalist savol berganda Senatga, Senat haqiqatdan ham 2021 yil 1-chorak, ya'ni yanvarda oxirigacha surat beriladi. Agar o'zgarish bo'lmasa qat'iy chora ko'riladi yo bo'lmasa ishdan bo'shatiladi degan. Bu videolarni tomosha qilasizlar. Uchinchisi, bu fermerlar chiqqan vaqti, Ozodlik radiosiga chiqqan vaqti haqiqatdan ham haqqini talab qilib bo'lgan voqeani rost aytib bergani uchun bir kun o'tar o'tmasdan unga tazyiq o'tkazib, yeringda olib qo'yaman, boshqa qilaman deb qo'rqitib, ikkinchi videosini chiqartiradi. Ya'ni kechirim so'rash, biz bilmagandik, boshqa qilmagandik, unaqa bunaqa degan video. To'rtinchisi esa bu g'allani o'tgan 2020 yil bo'layotgan voqea, g'allani joyini yoqib yuborish kerak. Yoqib yuborish kerak degan gaplarni aytib, o'sha buyruqni bergan, juda ham katta bir gektar yer yoqilib yuborilgan. G'alla o'rilgandan keyin joyi ekologiyaga zarar bor. Mana videolarimni davomida tomosha qilishlaringiz mumkin. Marhamat, ketdik. Yana bir narsani aytib o'taman. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ringlar va yaxshilab tinglab oxirigacha nima bo'lyapti, nima qo'yyapti, o'sha narsaga tushunasizlar. Men to'liq videolarni qo'yganman. Jurnalist nima savol berdi? Senatga, Senat nima javob berdi? Hokim nima uchun uzr so'radi? Значит, aybi bor ekan uzr so'rayapti. Va 2021 yil yanvarda oxirigacha biz o'zgarish qilamiz deb nima o'zgarish qildi? Qani o'sha narsani yaxshilab video davomida ko'rasizlar va nima desa bo'ladi, fermer tadbirkorlarni yuksaklarga ko'tarib ishini rivojlantirib, prezident qarorlarini amalga oshirdimi yo'qmi, shu narsaga o'zlaring amin bo'lasizlar. Vayhli qanday kelgusida yaxshi hududga o'tkazish bor kuch bilan o'zi aymaymiz, o'zimizni oqlashga hech qanday asos yo'q. 2018 to'g'ri 2019 bir yil qancha investorlarimizni tashib yurib, o'zlari bilan yangi loyihalarni ishladi, bir qancha loyihalar ishga amalga oshirildi, lekin bu hali juda kam. Haqiqatdan butun reyting davomida ko'rsatkichlarimiz buni tahlil davomida ko'rsatib turibdi. O'ylaymanki, biz mana shu to'rtta sektor rahbari birgalikda bo'lib, mana shu tumanni ijtimoiy iqtisodiy tomondan rivojlantirish va uning samaradorligini oshirish borasida umuman olganda xalqimizni rozi qilish, uni farovonligini yaxshilash bo'yicha biz birgalikda bir hamjihat bo'lib ishlashimiz, faollarni, tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlagan odamlar birga agar meni qatgan bo'lsak, albatta biz bu yaxshi tomonga o'zgaramiz. O'ylaymanki, mana shu borada yo'l qo'ygan kamchiliklarimiz uchun xalqimizdan ko'rdingiz, o'zgargan haqiqatan ham juda ham zo'r o'zgardi. O'ylaymanki, mana bu borada bo'layotgan va yuqorida aytib o'tilgan loyihalarni albatta biz amalda tatbiq etib, mana shu 2021 yilda yarim yil bo'yicha biz demak yaxshi o'tishni o'zimizga reja qilib olganmiz. 2021 yilga yaxshi o'tish rejasi o'xshaydigan 100 gektarimiz bor edi. Biz rejani qilganda haqiqatdan zo'r reja tuzgan edik. Maqsadga erishib bo'ldi, o'zi tadbirkor, o'zi hokim, o'zi xalq, o'zi deputat, o'zi hammasi shu. Hurmatli deputatlarimiz, faollarimiz, bu yerda tuman tashkil rahbarlari hammasi qo'llab-quvvatlaydilar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana videoni eshitdilaringiz, ko'rdilaringiz va baho beringlar. Aytganki, biz fermer tadbirkorlar bilan birga ishlaymiz, qo'llab-quvvatlaymiz degan, lekin afsuski, qo'llab-quvvatlaymiz degan chapachasini qilyapti. Men o'zim tadbirkorman. Qolgan tadbirkorlar chiqmasin degan va yana shuningdek, hokim 2021 yilga biz yaxshi o'tamiz, mana shunaqa narsalar qilamiz dedi. Mana ki yaxshi o'tgani, mana bizga o'xshaydigan tadbirkor menga o'xshaydigan yoshda sindirib 2021 ga o'tyapti. Yana 1-choragidan. Yaxshi, videoni
eshitib ko'rsalaringiz, buni isbotlarini keyingi videolarda ko'rasizlar. Mana bu hozir qon qarsak topilgan, uzr so'rash barcha respublikaning barcha tumanida qon qarsakdan uzr so'rayapti. Bu doimiy ravishda uzr so'rayapti, buni tan olaylik. Mana hozir tan olib uzr so'rayapti, lekin degan narsa bor. Bu uzr so'rash kerak deganligi uchun, amaldorlar chaqirish kerakli deganligi uchun qilinayotganga o'xshab qolmayapti. Birinchisi. Ikkinchi savolim, deputatlar bugungi kunda hokimni nima deydi? Hokim bilan bamaslahat qiladigan tizim ishlamayapti. Ya'ni hokim aytgani bo'ladi, deputatlar nomiga keladi, qo'lini ko'taradi bu. Sessiyalar shunday mana, uxlab o'tiradi sessiyada. Yoki uzundan uzun. Nima gap? Endi masala nima uchun mana shu narsalarda jazo berish kerak hokimlarga deb o'ylayman. Har chorakda tahlil qilish kerak. Keyin yana bitta narsada ochiqlik yo'qda. Masalan, hokimni, masalan, tizimda, masalan, Muzrabot tumaniga oid bo'lgan ma'lumotlar ola olmaymiz biz. Topa olmaymiz. Shunday. Berish shunday. Nimaga ommaviy axborot vositalari uchun hokimiyat tizimida bo'layotgan iqtisodiy masalalar bo'lsin, yoki masalan, eksport masalalari bo'lsin, yoki bo'lsa ishsizlik darajasi bo'lsin, har chorakda ommaviy axborot vositalari uchun ochiqlik ta'minlab berilmaydi. Butun respublika miqyosida. Shuni ro'yxatni qilish kerak, reytingni qilish kerak, bilib borilsin. Keyin chorak davomida shu reyting tahlil qilinsin-da, o'sha hokimlarga nisbatan intizomiy chora berilsin. Jarima berilsin yoki boshqa narsa berilsin. Uchta ogohlantirish olgan hokim ishdan olinsin. Shu nima uchun shunaqa tizim yo'lga qo'yilmaydi? Keyin yana biz deputatlar, deputatlarimiz biz bilamiz doimgidek, bilmadim. Bugun deputat degan tushuncha biz xayolimizda xuddiki majlisga borib o'tirib-o'tirib uxlab-uxlab kelgan insonga aylanib qolgan. Qachongacha davom etadi? Qachongacha shu tizim davom etadi? Agar bu tizimni etsak biz yana botqoqlikka botib ketamiz. Xo, to'g'ri. Prezidentimiz aytdi, uzr so'radi, ha, uzr so'rayapti. Ommaviy axborot vositalari chaqirdi deb chaqiryapti. Bu rasmiyatchilik uchun qilinayotganga o'xshab qolyapti. Endi uni keyin natijasi. Nimaga 3 oylik muddat berilmayapti? Masalan, 3 oyda masalan, Muzrabot tumanida qanchalik o'sish bo'ladi? Choraklik davomida tahlil qilib berilsin. 3 oyda shu ishlar qilindi, shu ishlar qilindi. Aniq konkret misollar bilan. Kerak emas, biz qilyapmiz, biznes qilyapmiz, yoki kredit beryapmiz, kompaniyalarga yordam qilyapmiz, deyilib, umumiy gap bo'lib qolyapti. Menimcha bu keyin ham davom etadi. Aniqlik, masalan, aniq. 3 oyda shu tumanlar o'sish darajasi qanchalik o'sadi? Ko'rsatib berilsin. Agar yana ko'rsatib berilmasa, yana ogohlantirish berilsin. Agar yana shu darajada past bo'lsa, ishdan olinsin. Nimaga shu tizim yo'lga qo'ymasiz? Savol javob bersangiz, rahmat. Rahmat. Juda o'rinli savol. Haqiqatan har bir faoliyatda har bitta nimani mantiqiy davomli bo'lishi kerak. Mantiq ketma-ketligida, algoritm deymiz, mantiq algoritmida darajasida amalga oshmaydigan bo'lsa, mantiqsizlik kelib chiqadi-da, keyin bu ratsionalizm, irratsionalizm deb ketadi. Matematikada so'zini aytamiz. To'g'rimi? Irratsional holatga tushib qolamiz-da, mazmuni qarab qoladi. Juda to'g'ri fikrda ilgari suryapsiz. Haqiqatan ham mana hozir 33-ta xabarlar respublika bo'yicha tuman qoniqarsiz deb baholayapti. Bu 4-tadan sektor deganda 120 ta 100 142 ta bo'ladi. 132 ta. 132 ta rahbar degan. Men to'g'risini aytsam, yashiradigan joyim yo'q. Lekin agar o'zim akademiyada o'qitganman. O'zim Prezident Akademiyasida o'zim professor deydim, bu yoqqa keyin senat ishga kelganman. Demoqchi bo'layotganim, bitta kadrni tayyorlash ishlab tushirish juda oson. Bilasiz. To'g'rimi, doktor? Bitta buyruq bilan ishlab olinadi, qo'yiladi. Lekin bitta kadrni tayyorlash bitta to'g'rimi? Uni u darajaga chiqarishni o'zi bo'lmaydi. Bu men o'zim shaxsiy qarashim. Uni mana shu akademiya emas, hattoki maktabda yoki oliy ta'limda o'qitishni o'zi qancha jarayonlarda talab qiladi. Lekin hozir juda to'g'ri fikrda aytdingiz, uni darrov ishdan olib tashlamasdan ogohlantirish berish, undan keyin yana reytingiga qarash, to'g'rimi noto'g'ri? Haligiga qarab baholash. Hozir statistik ko'rsatkichlar bo'yicha, mayli shunday holatga tushgan ekan, hozir nimadir berilyapti. Hozir butun ko'rsatkichlar berildi, bular o'zlari va'dani ham olishdi, mana ko'rsatkichni mana bunchaga yetkazaman. Muddat ham belgilaydi. To'g'rimi? Hammasiga muddat belgilayman. Erkin aka aytsinlar yoki Xurshid aka aytsinlar. To'g'rimi? Muddat ham belgilaydi. Hozir qachongacha muddat berilyapti? Bizda 2021 yil chora yo'q. Birinchi oraga. Birinchi oragida mana shu agar hozir qonunchilikda o'zgarish bo'lmaydigan bo'lgan taqdirda ham xuddi mana shu sessiyada xuddi shunaqa qilib hamma oldida hisobot beradi. Mana buncha deyilgan edi, mana bunga biz mana bu ko'rsatkich olgan edik, mana buncha qilamiz deyilgan edik, mana bunchaga erishdik. Erisha oldik yoki erisha olmadik? Erisha olmagan bo'lsa nimagaligini tushuntiradi.
Şunun olmasa, kutu siz dedi de, ya agahantış birilerde, ya ki, hala gel, intizamiye cezamı, ya ki işte ağır işçi çağırasını bırak, hamısı köbler. Videonu kurgan bu salariz, kunlukta uz muhburi, jurnalisti acayip savol bergen, hakikaten bu dedi, biz bunu kıldık, degen gap kop ketadı mı? Qop ketadi degan gap tiqilyapti va senatimiz javob beryaptiki Erkin Alimovda haqiqatan ham prezidentski akademiyada o'qitganmiz deyapti. Biz shunaqa kadr tayyorlash bizga oson emas, bizga qiyin bir kadrda ishdan olib qo'yish juda ham oson, lekin uni ungacha bo'lib kelgan darajaga ko'tarish juda ham biz uchun mushkul bir kadr tayyorlash deyapti. Kadrni ko'rdik, qanaqa kadr tayyorlaganini, muzrabotni yeb, xalqni yeb, davlatni byudjetini ajratilgan pullarni yeb mana shunaqa kadr katta hokim tadbirkor bo'lib kelyapti. Va savol berganki 2021 yil 1 yanvargacha, yanvar oxirigacha demoqchiman, yanvar oxirigacha bu o'zgarish qilish kerak deb. O'zgarish qanaqa o'zgarish qildi? Men misol Agrobioxim Service MCJ laboratoriyani ish boshqaruvchisiman. Bizni tashkilotimizni millat puli bor, soliq to'lashimiz kerak, texnikamiz, boshqamiz, yerimiz bor edi, 100 gektar ham tadbirkorligimizni kengaytirish maqsadida o'sha yerimizni birinchidan olib qo'ydi, 4 dekabr kuni viloyat hokimiga aytdirib. Xo'p, yana 2 ta aryonimiz bor edi. U lizingga olinganda biz o'shanga lizing pulini, kredit pulini o'tkazayotgan vaqtimiz o'tkazdirmadi pulni va fermerlarda qarz bor edi, o'sha qarzlarni biz olib olmoqchi edik, u qarzni berdirmadi va soliqga to'layotgan pulimizni, ya'ni tergan pulimizni qaytardi. Mana shunaqa bizni tadbirkorlar tem bo'lib, bu yil prezidentimiz aytganda yoshlar yili, yoshlarni tak tugi bilan bo'ltiryapti tadbirkorga. Yaxshilab e'tibor berib videoni tomosha qiling. Biz Muzrabotli fermerlar jami 300 ta fermer nomidan gapirmoqchiman. Bizda hozirgi kunda qattiq siyosat bo'lganiga qaramasdan o'zimiz tuman hokimi Erkin Jo'rayevich Alimov bizga ko'p ta'ziqlar o'tkazmoqda. Bizni yerlarimizni tortib olmoqda. Besabab bizga yig'ilishlar o'tkazib, majburiy ravishda yig'ib hammamizni parchalarga bostirib olyapti. Umuman ta'ziq juda qattiq nazorat bo'lyapti. Daje telefonlarimizgacha, oddiy yig'ilishga turgancha telefonlarimizgacha tortib olyapti. Hurmatli hamyurtlar, hamshaharlar. Biz mana kuni kecha eshitdik, videomiz tarqalib ketdi. Bu video o'zimiz ishlagandik, kim tarqatganimizni bilmaymiz. Biz hozir xijolat bo'lib turib qayta video chiqarmoqchimiz. Qizishib sal o'zaro mojaro bo'lib turib, rayonda obro'yga putur yetishni xohlamaymiz biz. Hozirgi kunda hamma ishlarimiz joyida ketyapti. Hokim bilan muammomiz juda yaxshi, qalinmiz. Bu videoni kim chiqarganini hozirgacha aniqlashtira olmayapmizda. Kecha chiqib ketibdi shu videoni. Bolalar sho'xlik qilib chiqarganmi? Uni hozirgacha tagiga yetganimiz yo'q. Bu videoni hozir qaytarish o'zimiz uchun, xalqimiz uchun hokim oldida hozir sal xijolat bo'lib turibmiz. Uzr so'raymiz. Yurtboshimizdan uzr so'raymiz. Hozirgi kunda haqiqatan ham u yerda pustoy parchena deb jahl bilan aytganmiz. Haqiqatan ham u mexanizatsiya xizmatimiz uchun oldindan to'lov edi. O'zimiz uchun barcha agrotexnikalarni yaxshilash uchun kelajakda yaqinda kelayotgan o'rim kombay uchun kerak edi bizga. Biz profilaktika inspektorlari bilan o'zaro mojaro qilib, bizni muammomiz sal chuqurlashib ketgani uchun buni chiqargandik, lekin YouTube'ga, ijtimoiy tarmoqlarga joylaganimiz yo'q. Kim joylaganini hozirgacha aniqlay olmayapmiz. Barcha hamshaharlardan, yurtdoshlarimizdan uzr so'rab, video chiqib ketibdi, o'zimiz uchun olgandik, unaqa bunaqa deb gapiryaptiki, juda ham bu kulgili, haqiqatan fermerlarda bu ish paruchinyalar imzo qo'ydirgani
pulun talon toroz qilgani, qo'rqitgani, zo'ravonlik o'tkazgani bu haqiqatdan ham rost. Bu Bekirni Bekir Ozodlik radiosiga bermagan va Ozodlik radiosiga o'zi bermasa, internet ko'zi chiqarmasa, hech kim narsani chiqarmaydi. Yana o'sha yerda hokim tazyiq o'tkazgani, hokimiyat tomonidan borib mutasaddi xodimlar qo'rqitgani, o'sha yerda gap o'rgatgani o'sha yerda ma'lum bo'lib qolgan. Buni necha marta blogerlar chiqib ko'rsatgan, buni lekin tekshirmagan hech kim. Yaxshilab ko'ringlar, haqiqatdan ham fermerga mana shunaqa zo'rlik o'tkazgan Erkin Alimuzrabot tuman hokimi. Bunun ko'radigan, chora ko'radigan insonni o'zi yo'q. Chunki xalq orasiga bu zo'r, mafiya degan gaplar bor. Xullas, mana shunaqa ham tadbirkor, ham hokim bo'lishi mumkin emas. Agar u tadbirkor bo'lsa, hokim bo'lsa, u chiqanaqa bir tadbirkorlarga yo'l bermaydi. Mana oddiy misol fermi o'zini gektarlab yeri bor. Bu ularni pulini olib, o'zini yeriga, o'zini narsasiga o'sha fermerlar hisobidan bu bo'yib, fermerlar hisobidan yashab yuribdi. Xullas, mana shunaqa narsa, videoni yaxshilab ko'ringlar. O'zbekistonda erkin demokratik jamiyat qurish uchun nimalar qilish kerak? Rukni bo'yicha bugungi mavzu O'zbekiston Muzrabot hokimi Erkin Alimov dalaga o't qo'ydi. Ekologiyani oyog'i chiqildi 2020-yil. Endi bu mavzuni tanlab olishimga sabab o'sha Surxondaryo viloyatida Qashqadaryo viloyatida birinchi bo'lib o'sha dalada g'alla o'rish boshlangandi. Men oldingi videolarda o'sha Muzrabot Qashqadaryo Surxondaryo viloyatlarida o'sha Qashqadaryo viloyatining Koson tumanidan o'sha fermerlarni yerlariga bank xodimlari, keyin soliqchilar, milliy xavfsizlik, davlat xavfsizlik xizmatini xodimlari, hokimlikdan uchastka noziri, o'qituvchilar, shular hammasi qorovullik qilayotgani, ya'ni bir o'zi O'zbekistonda fermer degan narsa o'zi g'arb nuqtai nazaridan bir bema'nilik. Endi bitta shunaqa qorovullar nima qilingandi. Endi hozir mana Surxondaryo tumanidan Muzrabot hokimi g'alladan bo'shagan maydonni yoqib yuborganligi iddao qilinyapti. Endi Muzrabot tumani g'allani izini yoqish kerak ekanmi, shunaqa qilish kerak ekan bunga qanday bir ekologiyaga zarari bor degan tushuncha narsalar yo'qmikan? Shunaqangi katta dalani yoqib yuborishibdi. Hozir zo'rg'a yo'l ham ko'rinmadi. Mana bu yerdan o'tib keldim. Tutayotibdi. Video murojaat oxirigacha ko'rdilang degan umiddaman. Bu yerda keltirilgan hamma narsani kim tushungan bo'lsa tushunib oldi. O'shanaqa gap, xullas bunga qonuniy chora ko'rish kerak va bizga bo'lgan munosabat, fermerlarga, tadbirkorlarga, ishlarga bo'lgan munosabat juda ham yomon va bizga yetkazib berilgan zararlarni qoplashini so'rab qolardik va hamma xalqqa va prezidentga murojaat qilgan bo'lardik. Aynan prezidentimizga mana yoshlar yili deb sizni chiqargan farmonlaringiz Muzrabotga umuman o'ynamayapti edi. Farmoningizni qonunlashtirmayapti bu Erkin Alimov. Bunga chora ko'rib, buni ishdan bo'shatib, xullas biz tadbirkorlarga, yoshlarga keng sharoit ochib berishingizni so'raymiz. Rahmat.